nomidan 100 ming. Shurat fermer Qingirdan 19 tuyana kelgan. Miras Ojibovimiz nomidan 200 ming so'm tuyana kelgan. Hayda. Yuridin hayda berdim polvon hayda. Hayda qo'y tegmaydi. Halol. Halol. Halolun bo'lsin. Omadingni bo'lsin. Yuridin polvon. Yuridin polvon o'zini oti bilan bir joy namoz 100 ming so'mga keldi. Ana kelganmi? Qani, mana shu solim qo'ygan insonlar xonadonlarida mana shunday katta katta to'ylar yaxshi kunlar nasib etgan bo'lsin. 90 ta Alloh taylandi. Yaxshi yomon hammalaringiz rozi bo'lasizlar. Mana shu loq kelgandan keyin 9 bo'ladi. Ha, Faxri polvon. Hayda. Hayda, Isar, hayda. Hayda. Ay, xushor bu. Berdin hayda, berdin. Halol. Halol berdin polvon uchun. Mirzo Xushoqlik, berdin polvon. Yosh polvonlarimizdan baraka top. Mirzo Xushoqlik, Sol akamizni barcha laqablari bilan. Mirzo Xushoqlik, Sol akamizni barcha laqablari bilan keldi. Mehriddin polvon, baraka top. Katta polvon bo'lasan, xudo xolasa. Ma'maqul bo'lgan salom aytib qo'y. Mehriddin. Hayda, la polvonlar, hayda. Mehriddin hayda. Mehriddin hayda. Hayda Mehriddin. Hayda. Halol. Halol. Mehriddin polvon Mirzo Qishloqdan. Qishloqlik Umidjon fermer notlari bilan. Qishloqlik Umidjon fermer notlari bilan bir servis 100 ming so'mga keldi. Halolun bo'lsin. Mirzo Qishloqlik Mehriddin polvon. Qishloqlik Umidjon fermer notlari bilan. Ismoil polvon jilovdan. Hayda Ismoil. Hayda insana ana shunday chiroyli chol baraka top hayda. Halol. Halol. Ismoil polvon sariq tepadan. Anvar Rivizorni otlari bilan. Anvar Rivizorni otlari bilan portret 100 ming so'mga keldi. Ulug'lanmoqda. Boraydi.